Assalomu alaykum, Sanjar Bek Uskadan hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 14-noyabr 2023-yil biz Farg'ona viloyati Buvada tumani yangi qo'rg'on shaharchasi Cho'mbosh Qo'ng'irat mahallasidamiz. Ya'niki Gulshanbek akaning uylariga kelganmiz. Lekin bugun Gulshanbek aka yo'q, o'zlari ag'di. Bugun Qobuljon bilan yana ma'lumotlar olib boramiz. Abdin Angus'larichi inji variantlardan kelgan. Sizlarga shular haqida chiroyli qabzini qilib beramiz. Videolarınızda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Kichkinalar ham bor ekan, mazza. Kichkinchalar ham bor ekan. Hozir u yoqda ham mollar bor, keyin bu yoqda Mickey Mouse, Semental ham bor. Hammasini obzorni qilib beramiz. Nomerli ekranda bo'ladi, aloqa chiqarsa gazni bosinglar, hurmatli obunachilar. Bunaqa angushlar har doim ham kelavermaydi. Har doim ham kelavermaydi. Bu yoqda Mickey Mouse, Semental juda ko'pchilik aka-ukalar so'rashadi. Semental nimaga kelmaydi deganlarga. Semental ham kelgan. Abedin angushlarga bitta o'zingizlar e'tibor berib qo'yinglar. Anchadan beri mana shunaqa toza variantdan chiqargan yo'q edik. Bugun chiqaryapti, xolosa. Qobuljon, haydi. Qobuljon, mikrofonim yo'q, kabelim yo'q. Shuning uchun qattiq-qattiq gapiraverasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Beshta oling. Yaxshimisiz? Rahmat, katta emas. Zo'r. Qalay o'zingiz? Rahmat, zo'r. Qani sekin aylantirib ko'rsataveringlar. Qobuljon nechta bitta? Hozir aka bitta. Qara bitta aka. Qirbir bosh, ha? Aha. Qirbir bosh, maydagi katta hammasidan bor. Aralash aka. Aralash, ha? Aralash aka. Bular o'zi bitta partiya, ha? Ha, hammas bitta partiya aka bular. Mana Mickey Mouse addenni. Ha, addenni bular. Semental addenni. Ha, ular ham addenni aka. Bo'ldi. Bu yoqqa, bu yoqqa endi joyimizcha tozroq-ku, bu yoqqa hali dog'lar bitib qolgan ekan, bemalol so'ng qilamiz, ha? Bu yoqda qurilishlar boshlanyapti. Hayding, bitta-bitta o'tkazaveringlar, bitta-bitta o'tkazaveringlar, bitta-bitta nima qilasiz? Bu yoqqa o'tkazavering. Men aytdim, kirib olaman. Mollar yuzta ko'rinadi, bitta ko'rsata olmaymiz hali. Qobuljon, hayding, Bekzod. Aha. Yonimda gapirib yuribdi, u bollar hammasi haydashoradi. Bitta 40 nechta dedingiz? Hayding, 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 hayding Bekzod. 45-ta. Aha. 45 bosh. Yaxshi. Bitta bitta ko'rsatamiz. Angislarni ko'rsatamiz hozir. Aylantirib, o'zgartirib. Hurmatli obunachilar, bu yerda 90 santimetrdan u yoqqa ketib, 130 metrga, 130gacha mollarimiz bor ekan. Xudo xolasa, endi bu yer 1 metr desa kichkinalarni yolg'on bo'lib qolsa kerak. To'g'risini aytaveraylik. Ana bu qo'llar, mashalloh. Bu mollarni bo'yvasiga emas, sifatiga e'tibor beraverasizlar. Bo'yi mayli o'lib ketsin, biri 40 bo'lmaydimi? Biri 50 bo'lmaydimi? Undan sifatiga e'tibor beringlar, bo'ldi akalar. Xudo xolasa, Abedin Angus'lar mana shunaqa variantlardan. Maşallah. Karabke bu la, karabke. Daha olası. Cihanı oldu. Ulaşlarız mazaksın aka. Bir mazaksın ama da olası. Haydi yine bir bakayım. Mazaksın da aka. Loyum. Mazaksın ama aşın akılardan bakı var. Daha olası aka. Aylantı doğruyum. Uyakka bir yakka aylantı başka görünmeydim oldu. Siz ismi ne bu lan? Ne miydi ismi? Davran Bey. Ha, Davran Bey. Siz ağda durayım. Bekzod, haydi siz. Vallahi karıyla, akıyla. Kaçan qachon mana shunaqa mollar. U Gulshan aka uzoq keluvdi, bilasizmi? Ha? Hali. Maytda yuzdamidi? Ha? Bitta qoradan olamiz o'zi bilasiz aka. Bitta firmadan, ha? Ha, albatta aka. Hayda, hayda, o'tursin, o'tursin. Bitta bitta oyoqqa bu yoqqa aylantirib ko'rsatmasak. Bizga shartnoma qilganmiz aka, xabaringiz bor aka. Ha, undan bilaman. Bitta 100 ellik taqib olib kelyapmiz aka, xudo xolasa. Mhm. Baraka topsin, olgan odam aka. Loyim. Ha, xudo xolasa. Qarang, nima? Qobuljon narxlar haqida ma'lumot beruvding. Mollar ko'ryapsiz, maqta shartmas ekan, o'zini o'zi maqta sotadigan mollar ekan. Ko'rdingiz? Narxlari aka, xudo xolasa yo'lida. Yo'lida. Keladi. Tanlaydi, yo'lda qilib beriladi aka. Nech puldan? Nech puldan nech pulgacha ofisga bitta narx ayting. Tanlab olishki nech puldan? Kichkinasi nech pul? Aytavering. 11 milliondan 18 milliongacha qo'yib beraman aka. 11 milliondan 18 milliongacha. Bilaman, Qobuljon. Nima bor? Kamu var, bilaman, lekin narxlar ko'tarilgan, u yoqdan ko'tarilganini bilaman, datmi narxlar oshganini bilaman. Lekin 11 million emas, 10 milliondan 16 yoki 16 yarim milliongacha aytsak nima bo'ladi? Nima deysiz? 17 milliongacha aytaylik aka. 17 milliongacha. Bitta matli qiling. Endi siz nech puldan olib kelgansiz, nech puldan men bilmayman Qobuljon. Unisi men siz bilan oldindan narxni kelishib olib naqa ish qilmayman. Nima deydi? Laganlik qilmayman, to'g'risiz-da, o'zingiz bilasiz xarakterimni. Ko'pchilik ham biladi. Qarang. Nima deysiz 16 yarim millionga? Kami bor desak. Ko'rsin aka. Ha? Bo'ldi, bitta ko'rsin kelib, keyin o'zlari aytsin. Yo'y, ha? Yo'yni ko'rsin aka. Haydang bo'lmasam.
17 milyondan kam bor deymiz kattalarini. Agar mana shu 41 boshdi, 41 boshdi. Quyuq suyuq bitta joyga olsa, mana shu kichkinadan ketadi odamlar. Ha, aka bundan 3-4 ta xolos. Ko'p emas o'zi bundan. Bo'ldi. Hayden. Haydenchi, bitta joyga necha puldan berasiz? Bitta joyga ham hammasini mana yopishirib ayting, qobilni talashmaylik. Aytingchi bitta. Hammasini bitta joyga aytib. Lekin bilaman lekin. Aytvering, aytvering, yana gapim bor edi, o'z keyin aytaman. 15 milliondan aka qo'yg'i suyuqqami? Ha. Qo'yg'i suyuqqa. Hamma joyga e'tibor beradi aka. Yitcha pasaytiring. Yitcha pasaytiring. Bor, kami bor deyman. Kami bor. Bor aka, siz uchun qilib beramiz, aka. Bo'ldi. Yaxshi. Kami bor. Ha, hammasini bitta joyga olaman degan odam. To'g'ri, unaqadan kirib ketyapti, lekin orasida kichkinalar bor-da, Qobiljon. Lekin bilaman, u yoqda bu anguslar ko'pchilik biladi, u yoqda ham qimmat. Anguslar, anguslar, lekin hech kimdan o'zi olish maqsad emas. Hurmatli obunachilar, men o'zim o'rtadagi boshlovchi insonman. Bir insonning moli keladi, men sumkasi chiqarib beraman, sizlarga yetkazib beradigan odamman. Lekin hurmatli obunachilar, rasa bundan 20 kun oldin ham, 15 kun oldin ham haydoring, Bekzod zo'rga. Haydoring, sekin-sekin bitta-bitta o'tkazoring. Aytdik, narxlar hozir yaxshi, oling, oling, oling deb. Mana shular akalari ham o'ta dahshat bonus narxlarda chiqdi-da. Ha, aka. Olgan odamlar mazza qildi ularda. Ha, aka. Hozir hammas rahmat deyishdi, aka, xudo xolasi. Bo'ldi. Yana olib ketamiz deyin, hammas nima deyishdi. Juda yaxshi. Qarang. Kami bor deyapsiz, ha? Kami bor. Ha. Angus bitta ko'rganda, aka. Bunaqa angus yo'q O'zbekistonda, aka. Molni maqtamaymiz, faqat ko'rsatamiz xolos bugun. Ha, Bekzod. Unaqa angus. Tepa-tepa. Mana aka bitta ko'ring ana. Ana. E, ko'rishadimiz mollarni. Shunday keladida, mana menga desa bo'ldi, buni qaysi birini olayotgan demaydi. Ana men hozir misol uchun Andijonlik akalarimiz, ha? Bu molni aka olgan molini misol uchun ko'rib turib, "E, bitta ana mollar chiroylimi ekan", deyapti, to'g'rimi? Xuddi shunaqa-da. Buni bitta olgan nima qilgan odam bor? 5-6 topga tushib keladi aka bunda. Xudo xolasa. Ha, xudo xolasa. Bo'ldi, qaytaring orqaga, nima? Dog'donbek. Bular kirgizib olamiz, vaqt ko'p cho'zmaylik. Obunachilarimizni kutib qolmasin, balki buni ishqibozlar o'tirgandi bu yoqda. Yoki sementalda ishqiboz o'tirgandi nimayoqda. Qani bizni mollar ko'rsatadimikan degan maqsadda. Haydanchi bu yoqqa. Keyin kirgizib olamiz, bitta bu yoqqa kirsin, kirishini olib olaylik. Haydang. Bekzod yaxshi ishlaydi baribir, ha? Mol. O'zidan qassobxona bor. Yaxshi. Haydin, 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 haydin. Jonivorlar, mashalloh. Toza adverdan angus aka, ha. 100ga 100 variantidan aka. 100ga 100 variantidan. Ha, 100ga 100 deydi buni aka. Yo'q, ha? Bali 100 tala pistala emas, bu 100ga 100 javob beradiganlar aka bu. Qo'ssa 8 bo'ladimi? Ha, aka. E, ko'paytirib o'tadimi? E, 600. E, aka 600 desa ham arziydigan bu qolar aka. Bo'ldi. Bekzod. Bekzod. Siz yaxshi ishlayapsiz. Bitta qaytarib oling yana. Xursand bo'lamiz. Obunachilar sizni duo qilishadi. Bitta qaytaringchi. Mana shu yerdan yana oldidan kallalarni ko'rsatib qo'y. Shohdodni izlasan topa olmaydimi? Yo'q, aka. Havas unaqa? Havas, aka. Shohdodni izlashga. Bo'ldi. Angusmasda bularda, aka. Bo'ldi, angusmas. O'z angus, aka, bular. Mashalloh. Bo'ldi, to'xtang, to'xtang. Bekzod zo'r, aka. Hurmatli obunachilar, xudo xolosa, mana endi Mikki Maus variantlaridan. Bular bu yoqqa haydasangiz bo'lar ekan, u yoqqa shart emas ekan. Kam ekan, ha? Nima, Dog'donbek, qayoqqa qaytaring? Ho'p, mana qarang. Eng go'zal sensan. Yoqimtoy. 14 bosh sanab qo'y, aniq qilib oling. Ha, 14 bosh aka. Ha, shuna qil, yana bitta joyga olaman degan odamga keyin nima qilib qolmasin. Haydi, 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 Dog'donbek. Haydi o'ring. Cho'chitmasdan. Mana ham ko'ryapsizmi aka? Tozasi. Mana, mana. Boshqa variantlardanmi? Ha, aka. Bizda razli mol bo'lmaydi aka, xudo xolasa. Xudo xolasa. Ha, xudo xolasa. Zo'rlardan aytirishga harakat qilyapmiz aka, xudo xolasa. Doim. Mana shunaqa zo'r. Bizga olgan odam aka rahmat deb ketsin aka. Zo'ridan olib keling mana shunaqa. Ha, hozir zo'ridan olib kelamiz. Chempionlardan, ha? Xudo xolasa. Qarang, Qobiljon. Nech puldan? Pulni aytsang. Bo'l. Gapir. Bularda aka 11 million nima aka? Aha. 14 milliongacha qilib beraman aka.
11 milyondan 14 milyongacha. Aha. Kami bor aka. So'rab olaveradi aka. Kami sotib olish kerak. Ha, albatta aka. Tepasi joyi bor, shirin joyi aka. Savdoda bo'ladi, shirin joyi aka. Yo'q, bilaman uni. Tepasiga savdo qilmayman. Aha. Pastini lekin 10 million desangiz yaxshi bo'ladi. Nima deysiz? To'g'ri, men bilaman, to'g'ri bilaman. Mol narxi oshganini, dokument narxi oshganini, endi yo'lkida endi oshmagan deb gaz bemalolu. Sizga qanaqa nech puldan yetkazganmi? Menga qorong'u. Endi nima deydi? Men sizni foydangiz qancha foyda qilar, boshqa qilar, lekin foyda ko'ring, ziyoni hech ishlamang. Hamma foyda ko'rsin, sizdan olgan foyda ko'rsin, sizdan foydalaning. Lekin qabul ziyon. Agar yo'li bo'lsa, 10 million aytsiz yoki 1.5 million aytsiz, yana ham yaxshi bo'lar, xalqimiz mazza qilsin. Kelolmaydi bir-birimizdan bor savdoni qilib o'tirgandan yopishib ayting, yopishib ketaveradi. Nima deysiz? Agar yo'q, iloji yo'q desangiz, yana o'zingiz. Bo'ldi aka, 10 milliondan aka 13.5gacha qo'yib berdim mana aka. Mashalloh, qo'lni bering. Mana aka. Ana 13. Ilhomingiz kelib ketdi-a? Bo'ldi aka. Ha, aka. Bitta-bitta kirgizing. Obunachilar aka, joningiz sog' bo'lsin. Hayding. Qovdan eshikni oching. Hozir amakingiz nima ayni qo'ymasin? Bizat haydi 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 haydi. Siz hozir maktabda turdingiz-ku. Sekin sekin. Yaxshilab. Bu yoqqa bu yoqqa bu yoqda oshmadingiz, to'g'rimi? Ichkariga. Kirgizib o'tiring bularni. Ikki mavsumdan to'g'ri ko'rsatib qo'yildi orqalarini aka. Ha, biz ko'rinib turibdi. Bularni ko'rsatishyapmasak hammasi. Karobka aka. Karobka. Ha, xudo xolasi. Haydi. Haydi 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 haydi. Kep kötü olsun. Çok çok çok. Endi nova sementerler gelmi? Ha, çok. Bu akırgız bu sementerler atıp kasılar da Bekzat. Siz atıp çıkoyun Bekzat. Hadi oğlum. Şşş. Şşş. Gol gol. Oldu. Endi nova sementerler gel. Gittik. Kurumatlı oğlu nasılar? Endi sementer variantlardan. Asteriski sementerler. Asteriski. Asteriski. Anan kadar mı? Aytgan bo'l. Bezat qaytaring. Zo'r ishlab bering, Bezat mollar chiroyli ko'rinsin. Xudo xolosa mazza qilsin. Mollar. Dadangiz ko'radi sizni vaqtda. Hech kim bo'ldi dadangiz ketganiga. Uch hafta bo'ldi. Ancha bo'ldi. Vallohi aka. Uch hafta bo'ldi. Dadangiz ko'z sizni ko'rib ko'zlariga yosh kelarganda Bezat deydi. Sementlar ko'ryapsizmi aka? Sementlar zo'r. Hamma tarafiga javob beradi aka. Qaytaring, ha, sekin. Hozir asteriski sementlar. Xudo xolosa. Soni nechta? Sonini aytaylik. Soni 12 dona aka. 12 bosh, ha? 12 bosh. Orasida bitta 10 akichi. Eng kichkinasi 10 akichi kerak shekilli. Ha, mana shu bitta, ikkita, uchtami kichkinasi bor. Uchta bor ekan. Ha. Nech puldan, nima? Qobiljon, aytingchi bitta. Uchta maydasiga aka 1.5 dan qo'yib beraman aka. 1.5 milliondan. Aha. Bu yog'i aka 13gacha aka. Yo'q, yo'q, yo'q. 10 milliondan 10 milliondan. Hadam sizlarcha, ha? Hadam shunaqa emasmi? Hadam hamma vaqt shunaqa man. Bo'ldi aka, aytaring, ha? Qarang. Men yomon ko'rib ketyapsa? Yo'q, nimaga yomon ko'raman aka? 12 milliongacha. Qanaqa bo'ladi? Bitta joyga 11 milliondan berib yuboraman aka hammasini. 11 million o'tib berasiz. Va bitta joy bo'l, hayronaka beraman aka. Hayronaka berasiz? Hayronaka beraman aka. Xo'p, shunaqa deng. Lekin baraka qilmaymiz, hurmatli obunachilar o'zlar baraka qilib olishadi. Nasib bo'lsa. Aynan qolmasa eshikni oching, kirgizib o'taylik. Yo, aka, bizda gap bitta bo'ladi aka, labiz-labiz. Bo'ldi. Xo'p, xolosa. Sekin kirgizib o'ying. Bitta-bitta kirgizing, iloji bo'lsa skrinshotga osonroq bo'ladi. Yana, yana, yana va yana. Yana mol yuklanadim. Ha, xudo xolasa aka, yo'lda obligollarim kelyapti aka. Obligollar, ha? Nechta soni? Soniga 70 boshmi shunaqa aka. 70 bosh. Ha. Toza obligollar kelyapti aka. Bo'ldi. Paltaroshkasi bor. Patsosi bor ichida, aralashiga. Hammasidan. Hammasidan bor aka. Bo'ldi, xudo xolasa. Taglari yumshoq, mazza qilib yotishdi. Ha, xudo xolasa aka. Xudo xolasa. Yeyishlar yaxshi, ha? Aka, yeyishiga javob. Uyim aniq aka. Bo'ldi. Shu aka. Bemalol, ha? Ha, aka. Qobiljon, joningiz sog' bo'lsin. Iloji charchamanglar. U yerda Gulchan aka ham charchamasin. Ko'rayotgan bo'lsangiz, kommentariya yozib qo'ying, Gulchan aka.
Mollar da zor ekendi. Gezdim onlara. Maktab koyayım. Böpte sağ oluyorlar. Yaşkını görüşelim. Rahmat. Kanca güzel bu oğlum. Dikin joyge. Oy dört. Bu. Onu tut işte kalayım. Yaramaz iyi. Sizler gibi bu. Helal daha mı?